Bozorda yolg'on bo'lmasin. Molni sotsang aybini aytib sotishga olma, big'illataman mazgiylar. Assalomu alaykum, usta aka. Alaykum assalom. Er xotin bitta mashina olmoqchi edik. Aha. Toza deyishyapti. O'zingiz bitta ko'rib bering. Mana shu toza mashinalardan yomon zerikdim. Baqa yurchi. Assalomu alaykum, hoji aka. Yaxshimisiz aka, tuzukmisiz? Mashina 2024, краска toza, 0 пробег. Nimaga 5000 dollarga beravryapsiz? 5000 dollar boshlang'ich narxi, qolgani 50 yilga 500 dollardan xolos, aka. E, onasini emsan. Necha yoshga kirding? 20. 50 yildan keyin 70 ga kirasanmi? Mashinani uzib oq o'laverasan ekan, uka, baqa yur. Boshqa mashina ham bor, hoji aka. Tavba qildimi? Именно qora mashina olishing shartmi? Katta bola bo'lmoqchi edim-da. Katta bola bo'laman deb bozorga latta bolaligingni isbotlab qo'ymagin. Mana buni ko'rib beringchi. Buni ism familiyasi nima ekan? Keling, hoji aka. Bu toychoq ham o'zimizga qarashli. Aptekachi mingan 2015-yil. Atiga 10 ming пробег yurgan xolos. Voy, zo'r mashina ekan a. 2015-yil bo'lsa, inasini eridan 10 ming пробег bo'larmi aka? Ha, ishiga borgan kelganda, hoji aka. Nima, shunda aptekasi uyda bo'lganmi? Aldayapti, yur baqa. Usta aka, bo'ldi. Mana shu mashinani olsam ham olaman, olmasam ham olaman. Menga farqi yo'q, qara. Aka, qancha deyapsiz? Aka, buni narxi bo'lishi 14 ming. Muncha qimmat aka, 14 mingga nima balo? Hoji aka, hozir Gentralar narxi oshgan, uni ustiga масло, наворот lari qilingan. Mayli, olaylik, mana puli. Berib yuboring, bo'ldi. Menga farqi yo'q, shoshilyapsan bola. Aka, mana 14 ming baraka. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Dadasi, green kartam chiqdi, endi Amerikaga ketamiz. Yo'q, rostdanmi? Ha, bizga mashina kerak emas endi. Aka, bo'ldi, pulni bering, tushib yuboradimi? Bu sizlarning mashinalaring. Baraka bo'ldi, hoji aka. Nima? Bularni basharasi endi ochilyapti. Bo'pti, qaytarib sotamiz 14 mingga. Ha. Yo'q, hoji aka, 14 mingga qimmat. 7 mingga bo'lsa olib qolamiz. Gentralar narxi hozir tushgan. Nimaga 2 mingta tushib ketdimi? Yarim pulini aytyapsiz. Qarang, 70% краска. Kapot almashgan, uni ustiga ikki marta yumalagan. Butun bozor biladi. Наворот lari ham bor buni. Hoji aka, xohlasangiz наворот larni yechib oling. Isming nima edi seni? Mishka. Mishka emas, Mashka degin to'g'riroq bo'ladi. Endi kuching boricha mana shu bozor bo'ylab qoch, uka. Nimaga? Yetib olsam 14 ming dollarlik big'illataman, mana aka. Voy, hoji aka. Voy, hoji aka.